tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11 is time for progression. Assalamu alaikum, Hashim Ake. Kanalımız yokuş görsünüz, Ake. Aleykum assalam, Zahir Bey. Durus muslar, tecmuslar. Berin, salam, berin. Rahmat, rahmat. Qalay saka, yaxshimisiz? Bilishimcha Amerikadasiz, Amerikaga boribsiz. Qalay endi bu yerlar, Amerikalar qalay ekan? Bir oz mana shu qisqacha mana shu Amerika bilan ozgina bir gapirib bering, endi hayotlar qanday, ozgina bir naqib edik, qolgan keyin asosiy savollarga o'tamiz. Amerikani Los Angeles shahrida biz. Havo 26, 22, bugun sal salqin. Shu 22 bo'lib qoldi. Xalqlar ko'p. Qora tanlik, oq tanlik. Osiyoliklar. Bu Amerika o'zi ko'p millat davlat-ku. Shuning uchun immigratsion davlat. Shuning uchun bu yerda hech ajablanmaysizki, hammani ko'rasiz. Musulmonlarni ham ko'rasiz, qora tanliklarni ham. Keyin bu yerda nima yo'q, chegara yo'q kiyinishga, cheksiz. Yoningizdan shav etib nima, shortingda o'tib ketishi mumkin. Arkasından şube bulan ötügüle de ötük geçişi mümkün. Hiç havada. Nema kıymetsiz. Çünkü öyle nerede. Halkım da kanımayamaz. Adam acıratı bunda kası yok bitti. Tek hukuklik de hesabı. Demokratik davlat degani şu. Demokratik degan konun işleyen davlat şu da. Oğlumuz bitti köpemez. Hazır savallar berasız cevap veremem. Bıl olası da. Ha, xudo xolasa. Xo'p, aka, sizni bilishimcha Tojikistonlisiz. Shu o'zingizdan misol qayerlisiz, mashlarni nima qilib bersiz? Ozgina bir Tojikistonni qayerdan bo'lasiz? Bu misol millatingiz tojikmi yo o'zbekmi? Mashlardan biroz gapirib bersiz. Millatim mani o'zbek, Tojikiston davlatidanman. Xujand viloyatidan, G'afurov shahridanman. Rayon nima masshtabi g'orod deydi-yu. Shanga shu shahardanman. O'zbek o'rta maktabda o'qiganman. 17-chi o'rta maktab Google nomida. 89-chi yil tugatganman. 72-chi yilman. 49 yoshdaman. Mashalloh. Rahmat. O'shidan kelganman. Moskvada 15 yil Moskvada turamiz. Moskva, Rossiya fuqaroligimiz bor, ikkita fuqaroligimiz bor. Tojikiston va Rossiya fuqaroligimiz bor. Endi uchinchisi xudo xohlasa nima Amerika bo'ladi? Xudo xohlasa shunga o'zi tayyorgarlik shu. Zo'r, mashalloh. Xo'p, siz mana hozir Amerikadasiz. Siz Amerikaga borib qopsiz, qanday qilib bordingiz? Qaysi yo'llar bilan? Eng bir qulay, oson yo'llari, mashlar haqida gaplashamiz xudo xohlasa. Avvalo shu o'zingizni qanday, qaysi yo'llar bilan borganligingizni shu bizi obunachilarimizga va o'zingizni obunachilaringizga ham xudo xohlasa mana shu haqida ozgina bir bizga gapirib bering. Ha, yana boshida man aytib o'tmoqchimanki, man yordam berolmayman o'tishga. Man immigratsion yurist emasman. Bilganimcha man ayta olaman. Lekin bir nima qilib kes yozib yoki nima qilib, men immigratsionni yurist emasman. O'shanga mandan bu tarafdan yordam so'ramanglar, maslahat so'ranglar beraman. Men green card'da o'ynaganman bir marta. Green card'da yutmaganman. Green card'da yutmaganim uchun keyin Rossiya fuqaroligimiz bor. Shunga YouTube'lardan ko'rib, Meksikadan o'tishdi, ravo ko'rdik. Oilaviy maslahat qilib ayolim bilan, o'g'lim bilan maslahat qildik, shu qarorga keldikki, Meksika orqali o'tamiz de. Meksika juda ham xavfli yo'l. Juda ham og'ir yo'li. Kimlar yengil o'tib ketadi, kimlar biz har bitta nimasini ko'rib chiqdik Meksikada yo'lini. Biz ko'p joylarda bo'lganmiz. Meksikani ham ko'rdik-ku, keyin xavfli yo'lligini men aytib o'tmoqchiman. Oson emas. Biz o'zingiz misol qanday qilib ketdingiz bu yerga? Shu Tojikistondan chiqqanizdan biroz bir to Amerikaga yetib borgunizcha qaysi davlatlarga bordingiz? Shulardan biroz bir gapirib bersangiz. Qanda kelganimda men Istanbulga o'tib, Istanbuldan keyin Meksikaga uchib borganman. Va ungacha biz boshqa davlatlarda ko'p yurganmiz. Eri xotin biz qariyb 2 yil Izroilda yashadik.
ishlab yashadik. O'sha yerdan ham politik boshpana so'raganmiz. Politik obezishi. O'sha yerda ishlab, kamgina pulimizni yig'ib qaytib keluvdikki, keyin pandemiya boshlandi, ham qaytib borish sal qiyinroq bo'lardi, chunki bizda qog'ozlarimiz uzi bizda pasportlarimiz uzi bazasida bor edi, chunki biz boshpana so'rab, keyin boshpanoqdan biz atkaz qilib kelgan hisobi bo'ldik-da. Keyin shu Meksikaga Istanbulga uchib bordik. Qizchamiz aytganimdek student 5-kurs o'qiydi Istanbulda. Mehmon bo'ldik-ku, xayrlashib Meksikaga uchib keldik. Meksikaga uchishdan oldin elektronni viza qildik. Rossiyski fuqarosiga shu 5-6 minutda kompyuterdan elektronni viza oldim-da, men razrishenie, vam razrishayetsya posetit Meksiko 30 sekund ichida deb yozildi. Shu eri xotin o'g'lim uchalamiz biletni oldik-ku. Kankun degan shahariga bordik. Yetta biz 4 kun turdik. Otel snimat qildik, bitta uyda o'zimizga, o'sha yerda dam oldik. Yetdan keyin Meksikaga uchib keldik poytaxtga. Yetta bir sutka turdik. Meksikadan keyin shu chegaraga yaqin bo'lgan shaharda endi bu marshrutni o'g'lim qo'yib berdi-da. Dedi biz mana shuna borsak yaxshi bo'ladi dedi. U endi videolarni ko'rib, "Xo'p o'g'lim" dedim. "Sandan san sarkar boshimizsan" dedim. Keyin shunda qilib bizni nimaga o'tkazib, Hermosillo degan joyga uchib keldik. Meksikani chegaraga ancha uzoq yaqin u Hermosillo, Severniy Meksika deydi-da o'zi. Shu Kaliforniyaga ya Amerikani Kaliforniyasiga yaqinroq bo'lib qoldik. Shu kelsak, shetda bizda bitta chemodanimiz bor edi, xolos. Uchta ryukzak, bitta chemodanimiz bor edi. Chemodanimiz yo'qolib qoldi. Yo'q. Endi o'sha yerda qaror chiqardikki, o'g'lim qolamiz dedi. Men yo'q, ketamiz dedim. Soat 11 Tixvanaga borishimiz kerak endi chegara o'tish uchun. Tixvanaga avtobusda boramiz degan qarorga keldik. O'g'lim mayli dedi, dedi. Bo'lmasa sizni gapingizga chumadanimiz yo'qoldi. Endi kelin menga aytadilarki, chumadanimizda kamgina naqd pulimiz bor edi dedi. Kim pravayizda, voditelskiy pravayiz ham ichida dedi. Men ha dedim, esimdan chiqibdi o'zim qo'ygandim deb men ham rosa nima qildim. Endi shuna bo'lib qoldi, nima qilamiz? Tixvanaga keyin ketdik bo'lmasam deb ketib tursak Mexikali degan bular ham shtatlarga bo'linadi-da Meksika. Mexikali shtatidan o'tayotganimizda o'tdik. Chegaraga kelganimizda Tixvanaga o'tishga, Meksikaning ichida bu bo'layotgan ish. Avtobuslari komfortni, xuddi samolyotda biznes klassida, kozini nimalari, hojatxonasi bor avtobusning ichida, Wi-Fi, shunda yozib qo'ygan nimasiga, televizor yoningizda, noutbuki. Avqot bermaydi xolos samolyotdan, nima. Shu o'sha chegaradan bizni tushirib, dokumentimizni ko'rdi-yu, mashinaga o'tkizdi, deganimizcha nimaga immigratsionniy politsiyaga olib borib bizni qamab qo'yishdi-ku. Endi bu juma kuni abed payti. Bir soat qolgan, Tixvanaga bir soat qolgan biz granitsadan o'tishga. Qaytarib olib keldi-da bizni. Ana endi tamom bizgani. U qani katta desam, "Ha, kattam" dedi. "Hoz siz bilan gapiradi" deb bizni kameraga tiqdi. Men o'g'lim bilan muskoyga, ayolim jenskiga. Etdi faqat Latin Amerikadan odamlar. O'zbek bolalarni abetdan o'sha biz kirganimizdan yarim soatdan keyin o'zbek bolani chiqarib yuborishgan ekan. Birga o'tirganlar aytishdi-da bizga, keyin braziliyalar bizga aytdi. İşte o'tirdik. Bir soatdan keyin hech kim kelmayapti, eshikni taqillatsam boshqa ofitser keldi. Men aytdimki, bizda qamagan ofitser qantsam uni smenasi tugadi dedi. Gaping bo'lsa menga gapir. Men aytdimki, qo'y bor bizni dedi. Biz nima qildik desam, "Aslani" dedi, "o'sha ofitser shak qiladi" dedi. Qachon kelsam dushanba kuni dedi, davomini qara. Shunday qilib dushanba kunigacha o'tirdik. Dushanba kuni ofitserlar kelishdi, maslahat qilishdi. Shtraf berasizlar dedi. Hayt pulini berdik. Qo'yvoramiz deydi, olam qo'yvormaydi. Keyin seshanba kuni abetda qo'yvorishdi. Qo'limizda endi qog'ozimiz bor, o'tirgan immigratsion. Siz bizni, sizlar bizni nima uchun immigratsionaga olib keldilaringiz? Мы вас подозреваем
podozrivayim v emigratsiya v Soedinonli Shtati deydida. Qochishlarin deb podozrivat qilyapmiz. Endi qog'ozni olib kelib berdi, surati bor. Man Google perevod qilsam, vi prošli identifikatsiya, što sizlar opasnosti ne predstavlyate, vi turisti degan qog'oz. Man uni sizlarga sutga beraman deb nomda qilib qo'ydim. U chiqib ketdik, tezroq qochish kerak endi. Voy, iflos kirbiz. Ey, bir avtobusga o'tirib yana bordik Tixvanaga keldik. Jus-pus qilib bitta gostinchani snimat qildik, biletlarimiz ko'ydi, obratni biletlarimiz. Ularni qaytarib olish kerak dedi biz. Vazirat qilishimiz kerak edi biletlarni. Tuday obratdan olganimiz. Endi glavnisi ko'ygani yo'q ekan, kattasi shu Meksikadan Rossiyaga uchib ketadiganimiz. Keyin hay, xudoga shukr. Eri xotin gaplashib yotsak, taqillatdi eshikni. O'g'lim boshqa xonada. Eshikni ochib o'g'lim turibdi qo'lida chimadonimizda. Bizga indamay qo'rqas Meksika Rossiyam apa kriminalni joyda chimadonni olib keldi. Xudoga shukr, ishtimamiz yo'qolmagan, hammasi joyida. Xudoq dedi-ku, pullarimiz ham joyida, pravam joyida, hammasini oldik. Keyin ertasi kuni chiqib o'sha yerda bir 2 kun dam oldik-ku, 3-chi kun keyin o'g'lim chiqib bozorini topdik, ta mashina oldik, jeep. Hozir men videosini qo'yaman, o'sha mashinada videosini qo'yaman. Ta Ford Explorer dam oldik 2001 yil. O'shani oldik. Keyin er-xotin qirg'izlar sherik bo'lishdi bizga, keyin bitta rus bola sherik bo'lib oldi. Mashinaga hammamiz mindik-ku, 1-chi kun o'ta olmadik bitta joydan. İkinci joydan keyin o'tib ketdik Amerikaga. Shu yerda 4-sentyabrda men eshikni ochmaganim uchun oynani sindirib meni chiqarishdi chegarada. Shunda keyin 3 soat o'tirdi-da ayolim bilan o'g'lim. Men aytdim 5 sutka o'tirdim. Bularni 3 soatdan keyin qo'yib yubordim. Men 5 sutka o'tirib detention, immigratsionni turmaga tushdim-da, amerikanskiy immigratsionni turmaga tushdim. San Diegoda shtat Kaliforniya, g'or Sandiegoda men shunda 2 oy o'tirib, xudoga shukr, nima qilib chiqdim. Advokatdan ne'mat qildik. Advokatdan ne'mat qilmasak ham bo'lar ekan. Ha, endi biz bilmaymiz-ku hozir. O'sha paytlari biz bilmardim-da, men masalan, sudyevni protseduralarga uncha tushunmardim. Hozir xudoga shukr, sal yog'g'oni tushunadigan bo'ldim. Shu o'tib oldik, xudoga shukr, mana Amerikada biz hozir. Yana bir narsa bor-da shu yerda bir savol bor. Amerika bilan deydi shu Meksikani orasida bir o'tishlikda juda ham bir qiyin deydi, bir qaysidir bir nimagacha borib olish kerak degan narsalar bor. Shuni ham biroz bir tushuncha berib keting, agar shunaqa yo'llarda o'tgan bo'lsalaring. Endi Tixvanada ikkita KPPsi bor. Propusnoy punkti. Ataymesa degan joyi bor, keyin San Isidro degan joyi bor. Shu Ataymesa tarafida biz birinchi kun bordik, 3 marta popitka qildik, bo'lmadi. Birinchisida shu yo'limga chiqib oldi ofitser, mashinani to'xtatib, mana bir qadam qolgan ko'rib turibman chegarani chizig'ini. Shu bir 5-6 metr qolgan shunda kelib to'xtadi, ID'ni ko'rsatdi dedi. Keyin rossiyskiy pravamni ko'rsatdim. Russia dedi, yes dedim, qayt davay dedi. Qaytarib yubordi. Ikkinchi safar ham turdik. Nimalar bilan shlagbaum bilan yopib tashlagan ekan bilmayman, bir xil shunaqa bo'ladi. Qaytdik. 3-chi safar kelsak, CBI degan silovikларida уже пограничный силовик автоматлар bilan ular turishadi. A bular pistolet bilan ushlamay spokoyno. A bular avtomatlari qo'lida, shu M16mi, nechilari. Shunda to'xtatdi, bu yoqqa kel dedi. Pravamni bersam, avvaldi, mashinani mana bu yoqqa qo'y dedi. Agar men o'shani gapiga kirib, mashinani qo'yganimda Meksik ratsiya bilan meksikanskiy immigratsionnilar chaqirayotgan ekanda, amerikanskiy savdan. Mani topshirmoqchi edi-da. Men o'zimni jindilikka oldim-u, sekin bu yoqqa tur dedi, men bu tarafga razvorot qilib, sekin ketayotgandimki, chaqirdi qo'li bilan. Undoq qildi, "Ke oldim" dedi. Oldiga kelsam qora tanlik edi. Kim kulib pravamni berdi, "Hayda" dedi. Olib yugurib bismillohimizni aytib qochdik. Endi odamlar 4-ta, 5-ta mashin olib o'tgan. Hozir men sizga tushuntiraman nima uchun. Bitta mashin oladi, boradi. Yo'lda masalan bizni qaytarganda qaytarib yubordi.
qaytib ketayotganida meksikanskiy politsiya to'xtatadi. To'xtatdimi, всё, mashinani tortib oladi, однозначно, mashinani mashindan siz ajralasiz 100%. Mashinani tortib oladi, sizni meksikanskiy migratsion turmaga o'tkazmaslik uchun sizdan pora so'raydi. Indamasdan. $500-$600 boshlaydi. $200 eng kami. Bolalar okupatsiya qiladi, ketishadi. Mashina ham yo'q, shtraf ham to'lagan, yana boshidan yana shuni qilish kerak. Hozir men o'tganimda xavflik edi, hozir juda ham xavflik bo'lgan. Men odamlarga aytaman, "Ey Ravshanbek aka, iltimos, o'rgating, qanday o'tgansiz, qanday qilgansiz? Men shunday qilmoqchiman" dedi. Lekin tushunib olinglar yigitlar, iltimosim sizlarga. Yo'l bu nafaqat darojni znaklayu, toshu, chang, bu yo'l bu og'irlik emas. Yo'l bu kimda sen yo'lda uchratasan. Kim sizga to'g'ri duch kelib qoladi. Koningda yo'lda og'irligi mana shu. Lekin Xudoimga shukr o'tdik biz. Mayli, ikkinchi kun o'tdik. Shanba kuni edi. Shanba kun yakshanba kun o'tish mumkin emas deyishgandi. Shanba kun ertalab oxirgi ryadga turib biz ataymasidan o'tolmadik. Sani sidraga shunday bir bordik-ku, birinchi martadan shunday o'tib ketdik. Endi qanday o'tdik? Mashinamda yarmisi kirgan chegaraga. Yarmisi eshikni och deydi-da. Pravayni ko'rsatdi, men bilaman-ku, ko'rsatsam qaytaradi. Qidirganday qildim, oynalar yopiq, konditsioner qo'shib olganman. Oynani och, opinyodor, eshikni och deydi-da. O'zimni jinnilik qolib qilma, oldinroqqa kirib olib, keyin ochsam bo'ladi-da, chunki aytuvdi, amerikan chegarasidan o'tsang, qaytarishga haqqi yo'qlarni qonuni bor shunda. Shuning uchun men o'tib olay dedim-da, men o'sha yar belimgacha kirgan mashina yarmiz. Ki qo'lida boltmi nimasi bordi, oynani sindirdi-yu, kalitni o'chirib, mashinadan chiqarib bizni narushta qildi. Vohima qilib, voy dod deb baqirdim, mana bir panika qilib rayonimni hammamizda narushnik qilib, shuni qarasam Amerika tarafga olib ketyapti-da endi. O'zi o'zimni bosdim-u, sal betim nima qonadi, endi kamgina askolka tegdi. O'zimni bosib oldim-u, keyin I need political asylum desam, qo'limni nok ko'tarib, qo'lim narushnikda orqada. Sharab dedi-da, zatkiniz dedi-da. Deb bo'lgan voqeada bu. Kim bordik, Xudoga shukr olib kirdi. Shunda o'tiribmiz, qatta qilib yozib qo'ygan Soyuz Shtat Amerika ingliz tilida-da endi. Yanga xursand bo'lib, mana Amerikaga keldik biz ham deb. Shu bizdan atpichatka oldik, suratga tushdik, ko'zimizni qaradi, o'qildi, buqildi. Shu men 12 soat o'tirdim o'sha yerda. Bularni ichkariga olib ketishdi. Men 12 soat o'sha eshikni tagida o'tirdim-da, meni dapros qildi. Nimaga san mashinani ochmading dedi. Aytdim, men butun umr mexanika mashinada yurganman. Kim mendan dapros qildi? Nimaga ochdi? Men aytdim, mexanika mashinada yurganman, avtomat bilma, tushunmay qolibman deb o'zimni shunday kulib qilib ko'rsatdim. Oyog'im tormozdan nima qilsa oldinga ketib bordi dedim. Keyin o'sha prokurori menga sen ofitserda oyog'ini bosib olibsan dedi. Men aytdimki, nima bo'lib qoldi desam, noutbukda shuna chapa qilib zapisni ko'rsatyapti. Ofitser yarim metr turibdi-ku eshikdan naroqda dedim. Kimdo qaram, ha, действительно, ya soyasi turgan ekan dedi. Aytdim, men bunaqa mashinani endi haydayapman dedim. Nimaga Amerika keldilar? Men aytdimki, meni Rossiyada menga qolish mumkin emas edi. O'shanga men kelyapman, boshpana so'rayapman dedim. A buni sandan o'zi asayl ofitser. Asayl degani ICE ofitser bor, bu immigratsion ofitser. Asayl ofitser bu po ubежище. U senga savol beradi. Menga javob berma bunga dedi. Xo'p dedim. Qaytdan bilding bu yo'lni dedi. Men aytdimki, internetdan ko'rganman. Yaxshi dedi. Shu bilan biz nimamizni tugatdik, dialogimizni. Olib kirdi, mana odinochkaga qo'ydi. Odinochkada ertalab boshqa kameraga o'tkazdi. Boshqa kamerada qarasam, qo'shni kamerada o'g'lim bor ekan. Zavtrikka borganimizda ko'rib qoldi. Zavtrik yemaydi. Endi meksikanskiy andaqa shavrmaga o'xshagan narsalar. Xudoga shukr, endi masalan, ishtima bermasa, ishtima deyolmaysiz.
Keyin ayolimni ko'rdim, ko'nim joyiga tushdi. Ularni o'sha kuni kechqurun qo'yib yuborgan, men bilmayman. Men boshqa kameralarda-ku. Keyin ertasi kuni obedda menga aytishdiki, "Sani o'g'ling bilan xotining chiqib ketishdi" dedi. Shunday Xudoyimga ming qatla shukr deb, amin deb xursand bo'ldim. Endi bir yutuqda bu. Ha, bizdagi kameradagi bolalar aytib berishdi-da buni. Xullas, sana fanli radio dedi mana ayolim aytib turdi. Kina. Ki bizda 5 kishini, 5 sutka o'tirdik, 6 kishini yig'di bitta joyga. Bitta kameraga hammamizni yig'di, endi biz bilmaymiz nima bo'ladi biz bilan. Shu yana bir 5 kunni o'tirdik, chiqardi. Belingizga shuni zanjirni boylaydi. Qo'lingiz mana bu yerda, oyog'ingizga ikkita zanjir, o'rtasidan nima? Kandalada. Mana shuni qildi. Og'zim ochilib qoldi. Ana dedim, "To'ylar muborak" dedim-da, bu qaytga dirob ketyapti bizni dedim-da. Bilmaymiz-ku biz. Bizni mashinaga soldi, keyin yana ikkita Braziliya ayol kishini oldinga o'tkizdi. Bitta meksikanets, 7-9 kishini avtobusga o'tkizib obordan, turemli avtobus. Kinolarda ko'r, vazdushni turma ko'rganmiz, ana shunaqa. Ana shu oynalarni rishotga obordi. Ha. Turibmiz mana shunday. Familiyani o'qiydi, Elmuratov Ravshanbek, "Ya" desiz, komandir, da. So'raydi, "Russian, speak English, no speak English, little little, kam kam bilaman." Tushuntiraman, mana bu yerdan qimlis. Hech qarqa olib kirib, hamma hamjonimizni yechib setkaga soldik. Yangi hamjon berdi, 5 nabordan, 5 tursik. 5ta 3ta shim, nima mayka 5ta polnisi, sachoq, hamma prinadli oyoqqa slansi, tapchiqqa tushum kamerada o'tirdikdi, turma, chista turma, amerikanskiy turma. Chista o'tirdik. Men o'tirganimda Samarqandlik bolalar kelishdi. Ular ham Meksikadan o'tib kelishgan. Tak, hozir aytaman sizga. Tak, Amriddin, Akmalbek, Ozodbek 3 kishiydik, men bilan 4 kishi. Akmalbek bilan Amriddin Dushanbedan, ular rossiyskiy pasportlari bor. Ozodbek Samarqandlik, O'zbekiston fuqarosi, yaxshi bola ular ham. Ularning ham jo problemasi qiyin ekan, vaqtida qochib oldilar. Shuna qilib o'tdik dammamiz, o'sha yerda o'tirib akuka bo'ldik. Armiya ham bor edi, ikkita armiya, ruslar bor edi. Shu xullas, mana shu haligi chegaradan o'tayotganda shu haqiqatdan shunaqa bir sariq chizig'i bor. Ashiddan misol, yarimiga kirdim dedingiz, yarimi qolib ketdi mashinalar bu tomonda dedingiz. Endi misol, yarimi bo'lgan bo'lsa, orqada o'tirgan mashinalar, orqada o'tirgan Meksika tomonda turibdi. Bunga nima qilmaydimiz, problema yo'qmi? Ana shuni aytyapman, hammamizni olib kirdida, mashin o'tgan hisobi bo'ldi. O'shani nimaga olishib, o'sha o'tganimizni muborakka olib, bizni xuddi o'tgan hisobi qildida. Bolalar bor, shu chizig'ida oldiga kelganda qaytarib yuborgan, endi alam qiladi-da. 5-6 marta mashinani almashtirgan, oxirgi pullarini ketkizishyapti, shuna yetib kelishyapti, qaytarib yuboryapti-da. Mana shu bir qadam qolgan, mana shu sizni niyat qilgan o'lkangiz, mana bir qadam qo'ysangiz, lekin mana shunaqa. Bir xili bittada hech kim to'xtatmaydi, borib butka bor. Butkaga shuna pasportni berib, political asyl desangiz bo'ldi-da. Okey dedi, kutib tur dedi, yoki ofitser chaqiradi, yoki butkasini quflab sizni olib ketadi. Mana shu. Keyin mana shu da. Meksikadan misol kelyotgan odamlar unga xos mashina sotib olish kerakmi? Endi kimlar mashin sotib olishadi? Kimlar o'sha mashinalardan o'rin sotib olishadi? Kimlar odamga pul beradi? U crosserlarda endi yugurish degani-ku. Chegarani nimasigacha olib keladi, o't mana shu yerdan dedi. Mashinasiga soladi, bir 20 kishini yig'adi. $700-800 olib olib keladi chegaraga, o't dedi. Ular o'tib ketadi, kesilgan joy bor, lekin chegaralar katta-katta temirdan, ochiq joylari bor-da, ular ham biladi. Amerikanlar pora olmaydi. U bekor gap bu. Pulini berib qo'ygan, kutib o'tirar odam yo'q, bekor gap. Ofitser amerikanlar pora olmaydi, ishoning. По крайней мере, mana eshitishimcha-da, ko'rmaganman tushuni. Shu o'tkazib yuborishadi. Yana bir narsa bor-da, mana misol Tojikiston fuqarolari yoki O'zbekiston yoki Turkmaniston, shu Qirg'iziston, Qozog'iston fuqarolari misol
Şu kaysidir maşı ya Meksika mı diken ya Meksika'nın hoşunu devletleri mi kine şu bez vize barışlıkke imkaniyetler bor dedi. Şu doğru nasıl? Hakikaten bilersin. Aşet bana doğrudan kimse bulamış mı? Anıgını bilmiyim ben. Ben yolun kapırmıyım ben. Şu manımca Kolumbiya bir vize bize gerek Özbekistan'a. Kolumbiya'dan borup Meksika'dan öte yaptı bu cüde haflik yol. Yani bir mat takırlayım ben. Yaxşısı yigitler, kim bizde köri yaptı hazır, green kartı oynaylar, yoyinki vize oluylar. Ana şu nokul ötüş gerek Amerikan'a. Mansızga, atadığım kapım şu, rostiga. Şimdi biz, Rusya fukarası boru için bizde sal yengiler o bölerekan deyip, ötü borganımız. Lakin azoblarını gördük. Rusya'nın fukaralıgını ogenler Meksika'ya biz vize barışadı mı? Bir vize barışadı. Elektronli vize kılışadı. Şimdi internetten silkası var, bir pul. 3 minutta cevap olasız da. Şu 90% adabriyene de etti. Rusya fukarası. Mesela Töldürüyotkan'da ben Mesta Rajdeni dedi ama Tacikistan tuğulgan kuma. Lakin Tacikistan SSR tuğulgan'da ama 72. yılda. Ma, SSR de yazdım. Mesta Rajdeni dedim. SSR dedim. Pro kanalı Rusça aytiladı. Ötte ulan bizni mana oylandı sıraza dobret kıldı. 3 kişiga men özüm ötürüp yoldum. Şu 5 minut içinde razışenie na vies Meksiko oldum. 3 kunga. 3 kundan ki yana yangılaş. Bu yana boşudan berişiz mümkün. Neki şu 3 kund içinde ötüşüş kerek. Agar şu Meksikada 3 kund içinde öt olmasayız mesela. Boşudan kılış kerek bolada. Nimanı vizanı. Yerde kigen borgandan kigen ötdi misal mana biz özbeyler. Kigen hiç bir problem siz qop ketaveradim mi? Misal shunga hozir bir yorumlik. Ha. Siz kirishingizdan oldin sizda case bo'lish kerak. Ya'niki case degani bu dokument dela. Sizda boshpana so'rashingizdan sizda case'ingiz bo'lish kerak. Bu boshpana so'rash uchun qaysi nimalari bor? Masalan din erkinligi, ha? Svoboda religiyi. Islom siz o'tib ketgan musulmonsiz, shariat bo'yicha yashamoqchisiz, soqolni qo'yib kal bo'lib, ayolingizni paranjaga kiygizib yashamoqchisiz, lekin boshqa qonunni davlatni buzmayapsiz, siz ekstremist emassiz, terrorist emassiz, siz yoki boshqa mana bu ani bu qo'rqinchli nimalar, Hizb ut-Tahrir yoki Taliban yoki nima emassiz. Siz haqqoniy musulmon shariat bo'yicha yashamoqchisiz, sizga davlat bermayapti bu imkon yashashda. Bir xil joylarda sizni odamlar asujat qilib, nima endi kiygizib olsan xotiningni yoki nimasan, musulmonmisan deb bunaqa bir g'ash keltirish yoki to shungacha ki politsiya, militsiya xodimlari uyga kelib, unda ki sen bir narsaga qo'shmisan deb yashashga bermayapti desa, mana shuda birinchisi masalan din erkinligi. Ikkinchisi masalan LGBT bu degani ki erkak erkakni sevsa masalan yo ayol ayolni sevib qabul qildim endi har bir narsa bo'lishi mumkin bu dunyoda-da. Mana shunda qila uchun bu yerda erkinlik bular sirasi boshpana beradi. Uchinchisi sizni davlat o'sha davlatdan qaysi davlatga ketayotganmisiz? Boyeviy deysizdan danni moment masalan Ukrainani olib ko'rishimiz mumkin. Blizhayshiy nimada ki Rossiyani fuqarosiga ham juda oson bo'ladi. Mani prezidentim bilan gap qo'shilolmayman. Men u qilgan ishini осуждаю. Я не могу согласиться с этим с действием президента deb qochish mumkin. Chunki preследование bo'ladi. Hozir shuna paradga chiqsa, qo'l-oyog'ini sindirib, ushlab militsiyaga tiqyapti politsiya. To'g'ri. Mirni uchun ular ham o'sha mana shu ham kes. Keyin davlatni tak 3ta bo'ldi. 4-inchisi bu davlatni politikasi bilan siz nima emas. Yo siz bir politik deyetil, lekin sizni ushimlat qilishgan, masalan, Navalskiyga o'xshaganlarni, sizni ushimlat qilyapti, siz o'zingizni, so'zingizni erkin ayta olmaysiz, chunki sizni qisishadi, kelib turma qilishadi, hayotingizga, sizni oilangizni hayotiga xavflik. Bu shundan sizga boshpana beradi Amerika. Lekin siz buni isbotlab berishingiz kerak. Sud bo'ladi. Действительно mana shunaqa sudya o'tiradi. Prokuror o'tiradi sizni xohlamaydigan davlatda qolish uchun. Advokatingiz bo'ladi, advokatingiz.
sizni himoya qiladigan. Siz davlatlarni keltirishingiz kerak. Ha, mana mana toba qildi masalan, biroq aytsingan bo'lsa, mana betim singandi. Mana meditsin dalilligi qog'ozi. Mana shu kuni kelgan, mana shu mana shular bor edi. Mana bu kserokopiya pasportlarini nimalari deganda, endi bu men detallarni aytib beryapman-da sizga. Mana shunda qasdamlar boshpana mana shundan so'rashadi. Bundan tashqari, misol mana deylik, shu bizni O'rta Osiyodan misol borishib, mana shu yo'q nelegal yo'llar bilan kirib turib, "Ha, nimaga kelding? Biz O'zbekistonda shu hayot qiyin edi, pul yo'q edi, ishlagani keldim, pul topib ketgani keldim." desa bir problema bo'ladimi, qaytarib yubormaydimi, nima deysiz menga? Ha, problema bo'ladi, mumkin emas-da bunaqa aytishda. Masalan, bular sizga politik ubejishe berishmoqchi. Sani ekonomikki davlatingni man nevina, man nima emas-ku dedi. Harakat qil dedi. Bor paradga chiqinglar, prezidentlaringni nima o'zgartiringlar yoki sizlarni nimalaringni nima qilinglar, yangitdan qonun konstitutsiyani o'zgartiringlar, erkinlik olinglar dedi. Masalanda bu noto'g'ri bo'ladi agar politsiya ubeshani so'rab turib shu gaplarni aytsangiz. Oson yo'llari bor kirishda Amerikaga. Yo'q, hozir sal qiyinroq bo'ldi. Masalan, uchebni viza. Ko'p odam uchebni viza oladi. B2. Bu masalan uchebni viza qaysidir universitetni tanlaysiz, ingliz tilidan masalan yo nimadan. Bu hammasi internetlarda bor. Men reklama qilmayman. Bironta men bilaman bu firmalar. Men ayta olmayman. Men reklama qilgandek bo'laman yoki men bir karistim bor, menga pul bersa kimga aytaman? Yo'q. Menga pul ham kerak emas. Salomat bo'linglar, o'zlaring o'tib kelinglar. Lekin o'zlaringa sizlarga ruslar aytganda pisha для ума. Uchebni viza bor. Viza talanta bor. Vizalari rosa ko'p bitta. Masalan, viza talanta bo'lish uchun endi bir jahon chempioni bo'lganmisiz, yo bir nima bo'lganmisiz, sportchimisiz, yoki bir shaxmatistmisiz, yoki aktyormi, ashulachimi bo'lsangiz, o'sha viza talanta deyilar ekan, kirib kelsa bo'ladi. Rabochiy viza bo'lsa, rabochiy viza bo'lish olish uchun siz shunaqa mutaxassis bo'lishingiz kerakki, sizni chaqirgan odam Amerika davlatiga isbotlab berish kerakki, sizdagi mutaxassis yo'q Amerikada, shu rayonida. Bunga kerak. Biz Shvetsariyaga bashakka o'xshagan ekanda, dedim shunaqa shunaqa. Ha, aytyapmanmi? Masalan, talantli tam doktor meditsinskih nauk, mana shular, mana shu kerak mani bolnitsamga, mani klinikamga shu odamni olaman. Siz не просто так bor diplom ko'rsatasiz. Sizni intervyuingizga spetsialni meditsina nimasini tushunadigan kelib sizdan savollar so'raydi. Bu hammasi не просто так, bu davlat ham ko'radi-ku. Ki boyvachalarni vizasi bor masalan, ekonomikasiga fiqlat qilsangiz, O'zbekiston, Tojikiston fuqarolariga yanglishmasam $250,000. Menimcha 5 yilgacha siz ekonomikasiga qo'yishingiz kerak. Biz sizni aytsa, siz olmaysiz u pulni. U pul qaysidir davlat bankida bo'ladimi? Men tonkislarni bilmayman, lekin shunaqa vizalari bor. Rossiya fuqarosiga $500,000. Bankiga borib qo'yadi. Yarim yildan keyin green card oladi u. Tushunyapsiz? Yarim yil, 6 mesetsa fiziki. Green card oladi. Masalanda, mamlakatlari bor. Tushunarli. Shunga eng mirni yo'llari bor. Endi eng zo'r nimasi green card o'ynab yutgan. Nima yetsin unga? Endi misol mana men ko'pchilikda eshitdim-da, haqiqatan bu green card'dan gapiryapsiz-da. Mana misol o'zingiz ham aytasiz, green card'da o'ynaganman, kela olmadim baribir, imkoniyat bo'lmadi deysiz. Haqiqatan hozir green card'ni o'ynab yutib olganlar, kela olmaganlar qanchada son mingta odam bor. Ha, siz bilasiz. Aha. Xullas, yana bir narsa bor-da. Misol shu biz O'rta Osiyo xalqlari Amerikaga turistik viza bilan borib qolishlikdi yoki ishlashlikdi imkoniyatlari bormi? Bunga nima deysiz? Juda yaxshi savol. Masalan, turistik viza oldi, Xudoim xohlasa, masalan, chiqdi insonga, oilasi bilan kirib keldi Amerikaga. Bemalol. Bu vizani masalan 3 yillik, 5 yillik, to 10 yillikgacha bor viza turistikki. Bu deganiki, 5 yilga kelding, qolib ketishi mumkin, yo'q. 6 oyda 180 kunda chiqish kerak, chegaradan keyin yana qaytib kirish kerak. Masalanda cho'zish uchun 180 kun chiqish kerak, 180 kun siz
bitta bo'lmasligingiz kerak. Keyin 180 kun o'tgandan keyin yana qaytib kirishingiz mumkin. Mana shunaqa bo'ladi qonunda. Shunga siz masalan turistik viza sizga adobrim bo'ldi. Siz keldingiz, 5 oy turgandan keyin siz politik ubejishiga topshirib, o'zingizni statusingizni turist statusingizni bejanichga o'zgartirishingiz mumkin. Nimaga 5 oydan keyin? Shu kirgandan keyin sirasi o'zgartirish mumkin emas. Kirgandan keyin siz o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, davlat sizga birinchi pretenziya beradiki, sen meni aldading, turistman deb kirib mendan boshpana so'rayapsan. Sud jostki bo'ladi. Yutish mumkin, lekin jostki bo'ladi. Nimaga 5 oy kuttiradiki? 1 oy ichida rasmatreni bo'ladi. 1 oy ichida sizni dokumentingiz topshirganingiz. Sizni srokingiz tugayotganda zayvleniyada siz yozasizki, mana 15-aprel martmi bugun? Masalanda, 19-marta bugun. 19-martmi bugun? 19-aprelda mani vizam tugayapti desangiz, sizni predbejanskiy status deb 1 yillik muddat beriladi sizga. Siz uje 1 yil zakonni Amerikada mavjud yasatsiz. Tushunyapsizmi? Kim masalan sudni yutmadi odami? Kasatsiyani berasiz, sizni apellyatsiyaga. Sizni sud yana 2 yil 3 yilga ruxsat beradi, sani delayni boshidan biz 9 marta berish mumkin-da. Bu deganiki 9 yil kutish mumkin. Shuni orasida siz I-589 forma, 589 degan forma proshenie об убежище. 150 kundan keyin sizga razrashenie na robotuga, razrashenie social security number beriladi. Bu nima sotskartadagi o'sha nalogovый nomer. Keyin o'sha chiqqandan keyin siz zayvleniye yozasiz ishga deb 7-7-8-9 nomeri uni. Man topshirganim bularni. Dokumentga bu razrashenie na robotu. Bir oydan keyin siz o'shani olasiz. 150 kun kutish kerak. 180 kun bo'ladi. 180 kundan keyin sizda bu dokumentingiz bo'lsa, grajdanin bilan teng siz ishlay olasiz. Teng. Armiyaga bora olmaysiz, prezidentlikka balotir chiqmaysiz. Banklarda daj odamlar ishlashadi, ishoning shu qog'oz bilan. Green kartasi yo'q hali, masalan, sud bo'lgani yo'q. Lekin ishlashyapti odamlar. Qarangda buni qanday sizga bu uje yarim yildan keyin siz o'qib, qog'ozni olib, ishlab ketishingiz mumkin любой sferada. И параллельно o'zingizni, nimangizni kutishingiz mumkin. Sudingizni. Ma'nocha tushuntira oldim sizga hozir hammasini. Bundan tashqari nelegal ishlar ham bor bu yerda. Nelegal ishlar. Masalan, biz hozir eri xotin yashashimiz kerak-ku bir narsaga, to'g'rimi? Zapaslarimiz tugayapti. Endi kamgina bo'lsa ham ipotekamiz bor Moskvada. O'shanga hozircha biz uborka, pomoshnik строителя, helper man, masalan, postroyka har zamon chiqaman, shu kunbay ishim kuniga beradi. Uborka gostinitsalarni olganmiz. Shu 7 ta gostinitsa olganmiz. Gostinitsa degani endi bu ekonomik ikkita spalni, bitta zal, bitta tualeti bor, mana shunaqa. Tezda yig'ishtirib turib, 2 soat ichida tashlaysiz, tamom. Yana bir narsa bor-da. Mana misol hozir sizlar etta politik boshpanaga bosh urgan odamsizlar-da. Bu yerda sizlarga davlat yordam hozir qilmayaptimi? Misol sizlarga bir haftalik yo oylik bir pul ajratmaganmi? Yo'q. Bizga davlat boshqa xil yordam bergan. Biz bepul yashaymiz. 3 mahal avqat beradi bizga. Tag'im unaqa prostoy avqat bermaydi. Xohlagan narsangiz deysiz. Xohlagan narsangizni ichasiz, tanlaysiz. Masalan, kim kelib qolsa, kim qiynalib qolsa, joyim yo'q, pulim yo'q desa, men lichkamga masalan yosa men yordam beraman, shuni adreslarini beramanki, kelib mana o'zbek bolalarimiz kelgan. Telefondan topishgan mani Azerbaycan bolalar mana 2 oy turishdi, ketishdi, oyoqqa turib olishdi, o'ziga tinchishdi, uy ismat qilib chiqib ketdi. Men holigacha turibman, oyoqqa turganman odamu. Endi hozircha sal durusroq qog'ozimni olib, keyin chiqib ketaman shu yerdan deyapman.
hiç nimasi yo'q ularni sizga pretenziya pul deyilayotganlar manga bepul proiznoy bergan 1 yillik meditsinskiy strahovka bergan hozir man hammasini ko'rsataman sizga mana kartalarim shu yerda mana bu proiznoy bu bepul manga absolyutno mani familiyam nomim telefon nomerim mana shu yerda yozilgan shunday orqasidan shunday qilsangiz chiqadi mana bu mani nimam kirishim chiqishim ID manga vremenni mana bu man turmada o'tirib chiqqan ID bu podarok qilishuvdi $50 berishuvdi mana bu mani meditsinskiy kartam 1 yillik mana mana Ravshan mana ko'ryapsizmi Ravshan Elmuratov mana Ravshan Elmuratov 1 yillik men o'zimga karta ochdim mana Bank of America bu kreditni karta masalan debetovi karta hammasi возможно bet davlat sizda haydamaydi qarashadi agar siz qonunni buzmasangiz sizga hech qachon bular yomon qaramaydi qanchaki siz yaxshi harakat qilsangiz chunki hamma ko'p odamlar immigrant bo'lib kelgan betga даже mana hozirgi gubernator betdagi shtatda qora tanligi u beuy bo'lgan beuy o'shanga beuylarga betda особое внимание ko'chalarda yotishadi odamlar bularni dotatsiyasi bor ularga pul ajratiladi o'shanga bular ishlamay pul olgani uchun uy xohlamaydi agar uyga kelsa dotatsiyasi to'xtaladida pul berilmaydi o'shanga bular uy xohlamaydi ko'chada yashayveradi chunki har bir qadamda bepul ovqat beriladi shunday chiqasiz shunday поворот qilsangiz missionerskiy nima общество ovqat berib turibdi odamni ochratda turib oladi hech nima ko'rsatmaysiz na pasport na просто ochratda turasiz olib dupa durust kiyingan odamlar ham shu ochratda turib o'sha ovqatni olib yeb suvini olib yeb ketishadi man ko'rganman o'zim mana shunaqa bu los anjelesdagi bo'lgan gap bu man ko'rganim mumkin boshqa shtatlarda bunaqa yo'qdir mumkin bordir bilmayman man ko'rganimda aytaman bor boshqa shtatlarda ham bizda ko'proq yana bir savol misol amerikada hozir misol siz los anjelesdasiz to'g'rimi los anjelesda biz amerika misol amerikada normalda mana shu bizni vatanlardan mana shu o'rta osiyolardan borganlar misol ishlagani boradigan bo'lsa yoki shu yerda qoladigan bo'lsa normalda oyiga qancha pul ishlab ishlashligi mumkin ya'ni oyiga eng kamida baya eng ko'pi shu o'rtasini birga aytib bersangiz o'rtacha kuniga $150 masalan hisoblasangiz $100 endi bu manimcha hech kim $100 bormaydi hozir bir kunga bu yerda moving degan ya'niki ko'ch tashish eng распространенный immigrantlarni ichida birinchi kelgan qog'ozi yo'qlarni ertaga ishga chiqib ketishingiz mumkin soatiga $17-$20 beradi plus choy bu deganiki siz moshinada o'tirib ketib tursangiz ham soatingizga kiradida kuniga masalan $170 10 soat ishlangan bo'lsa plus choy обязательно bu yerda amerikan choy beradi choy puli shu $50 yuz ko'pi bilan $60 mani o'g'ilcham ham chiqib yurgan man to'xtatdimki unda qilma dedim $420 ishlagan vaqti ham bo'lgan kuniga основной 250 220 mana shu $200 kam ishlamaganda kuniga endi mana shuni hisoblaveringda 22 kun oyiga ishlasa ha bir oyga shu $4000 maoshda ishlash ha biz masalan er xotin shu $4,500 ishlaymiz er xotin bo'lib chunki bu naprigat qilmaymizda biz o'z intilish nima emas hujjatlarimizni olib sekin sekin hali misol albatta ertaga bir hujjatlar bir hamma yoq zo'r bo'lib zakonni yuvib bo'lgandan keyin albatta menimcha kishi har bir kishi 5000 topsa kerak u yerda 5000 6000 7000gacha hatto bitta ha masalan mani niyatim ilohim xudoyim yo'limizni ochgan bo'lsin o'qib trakka o'tirmoqchiman o'g'lim aytyapti ada deyapti ikkalamiz shu trak biznesga o'tsak yo arendaga olishingiz mumkin arendasini berasiz yoki milya yurgan kilometringizga pulini aytadi olasiz yo protsentga o'tirasiz shu 2-3 oy ishlaganingizda masalan bolalar
10 min desa ishlamadim degan gap ekanda oyiga. Ish shofirlar masalan. Men tanishlarim bilan gaplashaman, qirg'iz bo'lib et shofirlik qilib yuribdi. Shu haftasiga 3200 mana shunday 4000 mana shunday chiqadi dedi. Hamma vaqt 3000 chiqmaydi dedi. Oshig'an chiqadi dedi. Shu 20 kun ishlaymiz dedi. 3 hafta to'xtamaydi dedi. 7 kunda masalan. Haftasiga 7 kun ishlashadi, 20 kun vizda bo'ladi, 10 kunga uyga keladi, 13 ming, 15 ming olib keladi. Shu bu shoferlar faqat nayomniklarda. Kilometrajga nima? Agar o'zingizda nima mashinangiz bo'lsa, masalan, tochka A dan tochka B ga olib borasiz kerak, mana shu yuk 700 kilometr masalan o'tish kerak. Bu yukni narxi 5000 dollarlik deylik. 5000 dollar bo'lsa brokerga bu o'sha yukni nimasiga dispetcherga 10%ini berasiz. Strahovka puli, benzin puli hammasi o'zingizda amortizatsiya mashinangiz. Shu plus minus 4000 dollardan 1000 dollari ketadi. Yukingiz 4000 dollar bo'lsa 3000 dollar o'zingizga kuniga. Masalanda bu ham mashina olsangizda. Bu endi bir motivatsiyada hozir odamlar eshityapti, o'ylayapti ki lingani olaman, lopatkani olib olib pullarni teraman. Yo, ishlash kerak. Betam shundoq qo'yib qo'ymaydi. Betam ishlagan odamni yaxshi ko'radi odamni. Albatta. Betda bunaqa ha, bir xil kallasi bilan yaxshi tilizdir ishlaydi. O'tiradi kompyuterda ehtimol bo'lsa ID texnologiyaning ishchilari rosa yaxshi olishadi. ID texnologiyalar haftasiga 2000 dan kam olmaydi. U nima qiladi? O'zingiz bilasiz ID texnologiya. Xolaga vannasiga ham kirsa ham ekmata kompyuterga o'radi mana shu deyshi. Distantsion ishlari. Programma obezpechenie, zashita, reklamniy prodvizhka mana shularda o'tirishadi. Mana shunaqa. Meditsina qimmat, strahovkalar qimmat dedi. Ha, действительно. Biz grajdani bo'lganimizdan keyin bular bizga destut qiladi. Hozircha ne destut? Bepul hammasini berishdi. Men tushga meni zubnoga dushanba kuni soat 8 da yotib qo'yganman. Polnosti tozalab nima qilamiz deyishdi. Qay ko'ramiz borib. Yana bir narsa bor-da, bu yerda rasxodlar qanaqa bo'ladi? Kunlik rasxodlar bir kishiga qancha nima yoki oyiga qancha rasxod bo'ladi? Endi bu yeyishingizga bog'liq. Xohlasangiz har kun qora ikrayman. Qimmat viski ichaman desangiz, rasxodingiz shu kuniga 30 dollardan 50 dollarga bo'laveradi. Tak. Обычный расход magazinlarda men o'zi shu niyatim bor, video qilmoqchiman magazinlarni kirib, o'rta hol magazinga kirib, Los Angelesda bu yerda Ralph degan magazin bor, biz ko'pincha shu yerdan olamiz. Sal avqatlar nima produktlari yaxshiroq. O'shani men bir obzor qilmoqchiman, video snimoqchi, kanalimda o'shalarni qo'ymoqchiman. O'rtancha agar o'rta oila bo'lsa, masalan, ikkita bolasi bilan er-xotinlar bo'lishsa, shu 500 dollar, 600 dollarning ichida to'xtaydi rasman. Cha katta emas. Bu faqat produktida. Oyiga. Oyiga. Bu faqat produktida, masalan, bolasini sporti bordir, bolasini sportga bersa unga bir 50 dollar, 100 dollar to'lash kerak. Muzikalnisi bo'lsa, xotinini pardoz andozi bor, gigiyenik nimalari bor, u bu. Shu yashash bitta oila 1000 dollarga normalni bo'ladi, 1.5 ming maksimumda. Bitta sredniy oila 1.5 ming dollar ketkazadi maksimum bu. Bu уже отлично yashaysiz. Har kun go'sht yeysiz, baliq yeysiz. O'sha kuni ham baliq yeb turgan ekansiz, shirin baliq edimi? Laqa shirinida. Men ham betdan tunets olib qovurdim, shuni ham zapis qildimmi, qo'yganim yo'q. Odamlar aytmasin dedim. Yo'q, men ham gaplovchim shunaqa misol. Unaqa endi yosh o'tib qolganiga ham ko'pchilik aytadi-da, nimaga aka deydi, selfilar qilib, Shvetsiyada yuribman demaysiz deydi. Men nima qilaman, o'zimni maqtab nima qilaman, uyataman ham odamlarga maqtagan. Hali hakikaten youtuberlar bor-da, hali
Üyü gece, kanama iyi yaptı, neme içi yaptı. Ama o da şu, müydeni mokatlar, hemen o çıkarmış. Ben dedim, ne gereği var? Maktarını bakılama şu, Özbek halkımızda, ben mi maktarı çıkıyorum, zor ya, keva, keva. Misal, oğlum ben kelep kemiğe de gelmezse de bu, ben haklamayayım ben. Doğru. Doğru, yo, endi menga bolalar ko'pincha aytishadi, aka, qani ko'chani ko'rsating, qani nima qiling deydi. O'shanga men kanalimda shunda qilmoqchimanki, kamgina bo'lsa ham o'zimda hayotimda qanday men Moskvadan keldim, qanday nima yutuqlarga erishdim, erishyapman. Keyin qanday ko'chalar bor, qanday o'zini tutish. Men bu immigratsion maqsadida emasdi meni kanalim. Men ochib, mana menga obuna bo'linglar, Moskvaga ko'rsataman o'tishda yo'q. Men kanalimni shuna qilmoqchimanki, hayotini ko'rsatmoqchiman bu Los Angelesda, Amerikani qanday hayotini. Men maqsadim shu. Yordam so'rashsa, ha, maslahat qilaman, mayli, yordam. Lekin men immigratsionni nima emasman. Prokuror, yurist emasman, ha. Men tonkislarni bilmayman oxirgacha. Bir xil joyda maslahat. Mashatda men ham o'zimnikidan ham gapirmayman. Men ham haqiqatan yurist emasman. Biroq bir o'qimishli yigit emasman. Lekin misol albatta mana misol hozir siz mana shu yerda shu Amerikada yashayapsiz. Amerikaning holini mendan siz yaxshi bilasizmi? Men shuning uchun ham misol mana Yevropada qancha o'zbeklar yurgan bo'lsa, mana Izrail bilan gaplashdim. Izraildan bir opaxonimiz bor. Mana siz mana Amerikada sizdan tanishdik mana. Keyin mana shuna qilib Angliya bilan, Fransiya bilan, uyoq bilan, buyoq bilan qo'ldan kelgancha mana shu o'zimizni shu o'zbeklarni topib, ashetlardan so'rab qanaqa imkoniyatlar qanday? O'zbeklar kelib yashashni desa bo'ladimi? Pul topsa bo'ladimi degan maqsadda o'zim men mashg'ullangancha mana shunaqa qilib nima qilyapman? Men ham albatta bir emigratsion emasman. Odamlarni chaqiradigan emasman, Yevropaga kelinglar. To'g'ri, to'g'ri. Faqat shu bilsin, kelmoqchi bo'lib ishlash uchun kelgan keladigan insonlar yo'l-yo'rig'ini bilsin, shuda endi asosiy men bilan. G'ulomjon bilan siz Ispaniyada gapirganingizdan keyin Ispaniyani gapirganingizdan keyin G'ulomjonni tamom bosib tashlashibdi-ku, ha? Kirib kelish mumkin. U nima qilish mumkin deb yaxshi odamni qarang, keyin gaplarni qarang odamlarni. Endi yaxshi degan odamlar, yomon deydigan odamlar ham chiqadi seramdan. Albatta, albatta. Ikkiga bo'linsangiz ham bu bo'ladi xolos. Bizni xalqimiz shunaqa o'zi, xudoga shukr. Omon bo'lsin bizni xalqimiz, iloji. Shunaqa, to'g'ri aytasiz. Topa to'g'ri aytasiz shunaqa. Endi telefon. Nima dedi? Gapiring. G'ulomjon juda gapga usta bo'lgan ekan-da o'zi. Gapga ham usta. Keyinlarga hali odamni o'ziga bunda tortishni biladigan yigit ekan-da misol gapi bilan. Haqiqatan misol gapirganda ham haligi nima deydi? Zo'r ketdi-da. Ya'ni kecha sizga ham silkasini tashab berdim-ku mana. Ko'rdim-a. Oilam bilan o'tirib ko'rdik, juda ham gramotli bola ekanlik. Ajoyib gapirdi. Yaxshi gapirganda, gapirishdan zo'r gapirib qo'ygan. Lekin bor narsani gapirganda bir oshli-poshli narsa gapirmagan, chunki men ham bilamanda, mana hozir men Portugaliya bilan bugun video qildim, mana hozir siz bilan qilyapman, Portugaliyadan bitta bola bilan qildim. U ham xuddi mana shuni aytyapti-da, imkoniyat bor deydi. Ha, albatta, bevosita suvni choy. Men ham ichib o'tiribman, choyda quyib. Ko'rdim, mengishib olib ichyapsiz. Ha, yo'q, bemalol ichib o'tirganda, videomiz ham rasm usayib ketdi hamma. Shuning uchun ham xudo xohlasa, menga qarang, albatta savollar bo'lsa, mana shu videoni ostiga yozsin, to'g'rimi? Savollar bo'lsa, keyingi safarga albatta kanalimga obuna bo'linglar, sekin-sekin. Men blogerlikni endi boshlayapman. Ha, bo'pti bo'lmasam Zarjon. Yaxshi, bizda ham uch soat 10 bo'ldi. Xudo xohlasa, Alloh rozi bo'lsin, haqiqatan bizga yo'q deb aytdingiz. Rahmat sizga, rahmat sizga. Salomat bo'ling inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Bo'ldi, nasibingiz bo'lmasam. Yana ko'rishguncha. Yana shu kommentariyalar kelsa, savollar kelib qolsa, albatta yana sizga buni murojaat qilaman, yo'q demasiz inshaalloh. Yo'q, biz bir-birimizni qo'llab-quvvatlamasak, bizga hech kim yordam bermaydi. Shu bizni xalqimiz ko'tarilsin deyman-da, yaxshi bo'lishsin, madaniyatlik bo'lishsin, o'qimishli bo'lishsin, chet davlatlarda yurishsin, ko'rishsin. Men xursand bo'laman-da, o'zimiznikilarni ko'rsam, men chet davlatda yurganimda, masalan, Yevropada, Izrail, Tunis, Turkiya bo'lgan joylarimda ko'rib shuni g'ururlanardim-da men o'zimizni bolalarga. Shuna qarardimki, Xudoga shukr, shular kelishibdi, shetda mana bir narsani ko'ryapti. Bir narsani nima qilyapti. Mana shu ko'rgan narsasini kelib uyda qilsa uyi chiroyli bo'ladi. Masalan-da endi bu omadi gapni aytyapman-da. Shunga marhamat,
savollar bo'lsa, meni kanalimga obuna bo'lishsin, kim odamlarni ko'rayotgan bo'lsa. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlab turamiz, Zoirjon. Rozi bo'lsin sizga. Xo'p, rahmat. Gaplar bo'ldi. Katta rahmat, salomat bo'ling. Siz ham salomat bo'ling.